Hazrati Abu Bakr roziyallohu anhu aytadilarki, Rasululloh sollallohu alayhi vasallam marhamat qilib, "Sizlarga gunohlarning kattasini xabarini beraymi?" deb 3 marta takror aytdilar. Shunda sahobalar "Ori, ha, xabar bering" dedilar. Shunda Rasuli Akram sollallohu alayhi vasallam marhamat qilib, Allohga shirk keltirish va ota-onaga oq bo'lish dedilarda, yonboshlab turgan edilar, tik turib o'tirib, "Ogoh bo'linglar, yolg'on gap ham" dedilar. Ana shu gapni qayta-qayta takrorladilar. Qo'rqib ketganimizdan deydi, qani endi tezroq sukut saqlasaydilar deb hayolimizdan o'tdi. Mana bu hadisda Alloh subhanahu va taoloning payg'ambari Muhammad sallallohu alayhi vasallam Allohga shirk keltirishdek buyuk, eng katta dunyodagi gunohdan keyingi ikkinchi o'rinda ota-onaga oq bo'lishni aytyaptilar. Demak, Allohga shirk keltirishdan qanchalik odam qo'rqsa, ota-onaga oq bo'lishdan ham shunchalik qo'rqmog'i kerak ekan va yolg'on gap, to'qima bo'xtonlardan ham shunchalik darajada ehtiyot bo'lishi lozim ekan.